Bugun baholarni sindiradigan kunimiz keldi. 4 yil bo'yicha, ey, Qoraqalpoq bo'yicha da beraverin yaxshi. Hammanglar baholarni solishtirib keyin kelaverasizlar mana yana. Ko'rib turgan сетка lar bor, 3D сетка lar bor. Bugun hammasini narxlarini sizlarga bo'lib sindirib tashlayman. Hozir o'zlaringiz baho berasizlar. 3D забор lar bormi? Boshqacha сетка lar bormi? Hammasini baholarini hozir sizlar to'liq informatsiya bor. Sizlar layklarni qizartirib, nima layklarni gangillatib turinglar. Sizlar uchun zo'r narxlar bo'ladi bugun. O'zim ham xursand bo'lib borayotirman. Bestar сетка lar deysizlarmi, boshqasi deysizlarmi? Xudo xolasa chiroyli narxlar bo'ladi. Kuzatishda davom eting. Voy, bu qaysi сетка ni olayin ekan deb mijozlar kelgan vaqtida shunday bo'lib qolaveradi to'g'risi. Shuning uchun videolarni ko'rib, layklarni bosib kelsangizlar, Xudo xolasa hozir aytgan narxlarimizni olaverasizlar. Orqangdagi сетка larni hammasini ko'rsatib bir chetdan. Xohlasa sizlar нержавейка сетка, bestar сетка, резиновый ichida simi bor, Xitoydan keladi, uni O'zbekistondan keladi, uni Gollandiyadan keladi ular hamma do'stlar. Hozir hammasini sizlarga bir chetdan narxlarni tushuntirib o'tamiz. Xo'p, ine qarang. Ya bular чистый Xitoyniki, xaltalanib keladi. Ko'rib turibsizlar, do'shiklari 1 santimetr. Ko'p yerlarda 18 ming so'm, 20 ming so'mdan sotadilar. Balandligi 1 metr bo'ladi do'stlar. 15 ming so'mdan beramiz biza. Nechik? Hali buni davomi bor. Qistanmanglar. Bu 15 ming so'm. Xo'p, ina 1.20liklari bor. Чистый Xitoyniki. Buni yipkasi, qalini, har turlilari bor. Чистый Xitoyniki ammo qimmat yuradi do'stlar. Xo'p, 30 ming so'm, 20 ming so'm. Ina bular ham 1 metrlik. Aling barang, ey, bular qalini bu. Ina bu 1.20lik, ina bu 20 ming so'mki bor. Bormi 20 ming so'm do'stlar. Xo'p, endi kelamiz. Az diqqat bilan eshitib o'tiravering. Kimadir hozir bular qimmat ishlab turishi mumkin, lekin arzonroqlar ham bor xudo xolasa. Xo'p, ina bular 130 ming so'mdan qo'yib berdik do'stlar. 145 ming so'm, 140 ming so'mdan sotilib turgan сетка larimiz. Do'shki 7 7 1,5 metr, 10 metr bo'ladi. Ko'rib turganlaringizni xudo xolasa 130 ming so'mdan. Kanala obuna bo'lib, like bosib, поделиться deyib, ishora kelingda, shu bahodan kelib olib ketavering. Gap bilmasa javob bering. Keyin bu eng ko'p ketib turgan, eng ko'p ketib turgan do'stlar. Ina bu simi uchlik 1,5 metr, 10 metr bor do'shiklar 5,5 5,5 chiqadi. 6 6 deb keladi, 5,5 5,5 chiqadi. Simi чистый uchlik bilan do'stlar. Hamida 380 ming so'm. Eng arzon oldim degani 370 ming so'mdan bo'ladi. Agar men yana kelsinda 355 ming so'mdan likelarni bosib kelib olib ketaversinlar. Xo'p do'stlar. Do'shki 5 5 simi 1.9lik. Bu ham shu 1,5 metr, 10 metr bo'ladi. Buni bahosini 200 ming so'mdan qo'yib berdik. Ey, navo kerak desizlar ham bundan ortiq. Xo'p. Yana navo masalan, стоящий сетка lar desam yana, bu yandan стоящий сетка, сетка lar kerak bo'ladigan bo'lsa kelaverasizlar. Endi qarang. Ibe yashil сетка larga qaraymiz. Ibeqa qaraymiz. Yana sizlar uchun to'ldirib qo'yib qo'yganmiz. Ey, ibeqa ham olib keyin. Ey, xonani ichidan tashlab qo'yibmiz yana. Ha, ko'rsat yana. Ko'rsat. Yurtdoshlarimiz uchun. Bize arzon tez sotamiz. Shuning uchun ham bosib qo'yamiz do'stlar. Xo'p, endi bu yerda bu narxlarni ko'rsatib o'tamiz. Keling. Mana do'stlar. Xo'p, yana. Shuni narxi 15 ming so'm, 13 ming so'mdan aytib beramiz obunachilarimiz uchun. Arzon ne dedi Abdulaziz? Kanal nomidan kelsa yana buni 10 ming so'mdan ham aytib beramiz kerak bo'lsa yana. Yana. Ona bular emas, simli. Ustunda PVC material qo'yilgan do'stlar. Endi 3D забор larning narxlarini qarang. Endi bularni вообще yondiramiz endi bularni. Xo'p, simi 3,5lik 1.20 ga 2,5 metr bo'ladi. Balandligi 1.20 do'stlar. Xo'p, buni narxini 85 ming so'mdan qo'yib berdik do'stlar. Ne deydi? 85 ming so'm. 90 ming so'mdan sotilgan. 85 dan ketdi. Keling endi bu yana. Bestarli baholarni aytmayapmiz-ku. Bestar сетка mizni baholari do'stlar, hamida 120 ming so'mdan sotilibdilar. Sizlar uchun 100 ming so'mdan qo'yib berdik shuni. Bir topini 1 metra 10 metr bo'ladi do'stlar. Xo'p, bularga kelsak endi. 3D сетка 1,5 metr, enine 2,5 metr, simi 3,5 bo'ladi. 1.50 aytdik. Xo'p, buni narxini Abdulaziz o'zing ayt bolam. 110 ming so'mdan sotib turadi, 108. Qaytayım men azroq. Obunachilarimiz uchun. So'yla, avo deb ayt axir. Bo'ldi yana. 103 ming so'mdan qo'ydim ukasi. 103 ming so'm bir donasi. Bunday baho yesada yo'q. Aytibman, Qoraqalpog'istonni, Xorazmni aylanib keyin keling, yana 103 ming so'mdan. Xo'p, bular eng zo'r сетка larimiz. Eng zo'r itmi, boshqami, balabatmi, hammasini javob beradi. Buni kvadratini 70 ming so'mdan qo'yib berdik. 75 ming so'm, 70 ming so'mdan ketdi ana bu. Gel endi qiziq yerine qara. 1.20, 1.80 balandligi 1.80. Enini 2,5, siymi 3,5lik siyim. Xo'p, bularning narxini eshitamiz. Ajoyib narx, qarang. Abdulaziz, buni ham tushamizmi bahosini? Qarang. Berib turarman hozir. Qarang. Shu jiyanimiz uchun bir layklarni bosib beringlar, quyoshda yurib videoda olib yuribmiz sizlar uchun. Yine bu namoz narxini aytmay Abdulaziz. Xo'p. Buni narxini keladigan bo'lsak do'stlar. 130 ming sotilib turgan yerinde 122 ming so'mdan qo'ydik berdik. Ketdi. Ketdi. Sizlar uchun, obunachilar uchun. Bu ham vaqti, nima deydi, bir qanchadir vaqtda qo'yib turamiz do'stlar. Keyin bularga qarang. Yana bu. Bu bilasizmi razmerini? 2 metre 3 metrdan razmer do'stlar. Yana. Bular ko'rsatganlarimiz do'stlar чистый Xitoydan keladi setkalar bular. Чистый Xitoydan keladi. Simi 4lik, do'shki 5 5. Qattiq, po'lat simdan ishlanadi bular. Aytganimiz itmi boshqa narsani bir qo'yasiz 15-20 yilga garantiya ketdi. Endi bir mana guringda sizlar. Tovuqxonani hozir to'g'risi parranda boqadiganlar dim ko'p. Boqadlar, itlar kiradi, oladi ketadi. Keyin yana setka qo'yadi, yana shu ahvol, yana setka qo'yadi. Qarabsiz, 1 yil, 2 yildan setka olaveradi. Lekin buni qo'ysalar do'stlar 15-20 yilga ketadi. Maqsad bu yerda ekonomikani yaxshi narsadan qo'yib turib bir qutulasiz qo'yasiz. Navbasi har yil mayda-mayda puldan sizga 15-20 yilda u muncha pul bo'lib ketadi u. Imoni ishlasangiz ne bo'ladi? Har xil razmerlari bor. 2 metre 2,5, 2 metre 2 metrlik hammasidan bor. Undan tashqari do'stlar. Shura kelsangiz, yana qarang. Daraklarni bir ko'rsatib. Yana darak mahsulotlari. Darak mahsulotlari ham оптом o'shada do'stlar. Bundan ortiq nechik video olib berak sizlar ayni. O'shada layklarni bosib, bizani qo'llab-quvvatlab tursangiz, sizlar shunday оптом yerlaringni. Biza o'zi shu Uyshur, hozir manzilimiz yana To'rtko'l tumani Televishgan ro'parasida bo'ladi. Uyshur оптовый baza bo'ladi do'stlar. Опиловка lar arenda beramiz do'stlar. Kelaverasizlar. Yana reka mahsulotlari kerak bo'ladigan bo'lsa, чистый zavodni sementi 50 kilo chiqishina garantiya beriladi un. Yine bir de terazi bor. Teraziga ishonmoqlik uchun yine сразу o'shada yerinde bor narsa o'lchab qo'ymayman mana. Yerinde o'shani yoqamiz, o'lchab beramiz o'shada. Xo'p do'stlar. Bizani kuzatishda davom eting. Yaqinlaringizga ulashing. Kimadir kerak bo'lib qolishi mumkin shu ko'rgan video, shu narsa kimadir qidirib bilgan chiqa balki. Manzilimizni aytdik. Yana nima deyik ekan? Sizlarning jon sog'liqlaringiz bizlar uchun. Nima deymiz boshqa? Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda sog'lik omonlikda ko'rishguncha yetkazgan vaqtlar rozi bo'linglar.